Assalomu alaykum. Video bormi? Ovoz eshitilyaptimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ovoz bormi? Video eshitilyaptimi? Ovoz bormi? Munisa, qizlar shu yerdamisizlar? Assalomu alaykum. Ovoz bor. Ovoz bor. Katta rahmat, Marjona. Demak, azizlarim, bugun sizlar bilan yana jonli efir orqali ko'rishib turganimdan bag'oyat xursandman. Xursandligimni sababi yana bir shogirdim o'z ustidan g'alaba qozonolgani, o'zining bloklarini yecha olgani, o'zining hayotini o'zgartira olgani sabab bo'ldi. Men doim shogirdlarimni natijasidan faxrlanib kelaman. Shogirdlarimni natijasi meni xursand qiladi. Bilasizlarmi, men bir vaqtlar o'ylardimki, ustoz shogirdlari zo'r natijaga chiqsa o'zini qanday his qilar ekan deb o'ylardim. Man chet elda o'qiganman. Bilasizlar, meni ustozlarim chet ellik va ular meni natijamga juda katta e'tibor qaratishar edi. Lekin bir xil ustozlarda o'qidim, shunday ustozlar bor ediki, afsus, bor bunday ustozlar ham, men natijam ularni xursand qilmas edi. Va shuni tushunib yetdimki, men o'zim uchun o'ylab ko'rdim. Men qaysi ustozga o'xshamoqchiman. Qanday ustoz bo'lmoqchiman? Shogirdimni yutug'idan xursand bo'ladigan va faxrlanadigan ustoz bo'lgim kelyaptimi? Yoki shogirdimni yutug'i meni qalbimni yaralashini xohlaymanmi? Qaysi birini tanlayman? Qanday ustoz bo'lishni xohlayman deb o'zimga savol bergan edim. Bilasizlarmi? Va men ajoyib javob olganman o'zimni qalbimdan, o'zimni ichimdan. Albatta, daraxt eksam bu yaxshi. Daraxtni soyasida dam olib o'tirsam, bu undan-da yaxshi. Daraxt meva bersa, o'sha mevani uzib yesam, bu undan-da go'zal. Va shu javob kelgandan so'ng men ko'p qaytaraman bu so'zlarni, shogirdlarimga doim eslataman, aytaman bu so'zlarni, chunki bu meni shiorim bo'lib qolgan. Shu sababli meni har bir shogirdim natijaga chiqsa, yutuqlar bo'lsa, g'alaba qozonsa, bu meni qalbdan xursand qiladi, ya'ni men ich-ichimdan xursand bo'laman. Va hozirgi shogirdim mana shunday o'zini ong osti dasturlarini mening life focus uslubim orqali o'zgartira olib, butunlay hayotini o'zgartira olgan shogirdim bo'ladi. Va hozir bu shogirdimni o'zining g'alabasini sizlarga aytib bersin. Abduraimova Yulduz, shu yerdamisiz? Alaykum. Yulduz opa, sizga do'stlik pochtam, o'zingizdan audioni yoqib gapirishingiz mumkin. Yulduz azizam, audioni yoqing. Assalomu alaykum ustozjon. Assalomu alaykum azizam. Ko'rib turganimdan rosa ham xursandman. Energiyalaringizga qo'yib, sizdan energiyalar olib, bugungi efir bo'ladi deganga o'zim ham rosa xursand bo'ldim. O'zimni shaxsiy nimalarim bo'lsa ham hammasini tashladim, yo'q, efirga chiqishim kerakman. Chunki undan qancha energiya olaman deb. Albatta.
o'zim Albatta. uchun. Yulduz azizam, bugun mana shu yerda hozir shuncha obunachilarimiz yig'ilibdi. Qanday etib Yulduz g'olib bo'la oldi? Nahotki bu mumkin, deyapti. Yulduz, treningimizga, Izabella treningimizga kelganingizda qanaqa holatda edingiz? Qanaqa ahvolda kelganmidingiz? Ovoz kelmayapti. Endi eshitilyaptimi ustoz? Ha. Izabella treningga kelganimda man qanaqadir o'zimni o'zim topolmagandimda, qilayotgan ishimni ham, yeyotgan ovqatimni ham, nima uchun qilayotganimni his qilayotgan darajada emas edimda. Qanaqadir negativlar ichiga kirib qolib, kimdir negativ gap gapirsa birdan o'zimga olayotgan, lekin o'sha narsani hayotimga tortib olayotgan holatda edim. Men orqali turmush o'rtog'imni ham qarzlar shifoladim, kreditlar shifoladim bilan bog'liq bir qancha ishlari bor edi. Shunaqa ham tavakkal qildim ustoz, mana shu oxirgi momentga qo'shilib qolganmi, oxirgi boshini bilmaganmi, oxirida bilib qolib eng o'sha dars boshlanayotgan vaqtiga ulgurganman. U hamgina bir nasibam, avvalambor sizni uchratganim. Undan keyin o'zimda bilasizmi, birinchi ikki fazalik texnikalarni bajarganda life boxni shunaqa ham o'zimda yengil his qilishni boshladimda. Shunaqa ham o'zimni asliyatimga, o'zi aslimi yulduz bo'lib kelganligimni, hamma narsa, hamma imkoniyat o'zimda ichimda ekanligini his qilishni boshladim. Siz texnikalaringiz bajaraman, o'zimda ham klientlarim, mijozlarim telefon qilishni boshladida. Qiziqish orta boshladi keyman o'zimda, demak dedim o'zim o'zgardi. Chunki o'qirdimda nima uchun ba'zi birlar telefon qiladi, ba'zi birlar qilmaydi deb hayron qolardim. Texnikani bajardim, atrofimda o'sha boy insonlar aurasini his qildim. Aytganingizdek insonlar telefon qilib men qancha narx aytsam ham xo'p deb o'sha o'zlari mendan bilim olishga harakat qilishni boshladida. Undan keyin yana o'zim qiziqib ketdimda ularni bajarganimdan keyin life degan texnikalarni to'rt fazalikka o'tganimizdan keyin yana bitta narsa, qurbon obrazida ekanman undan chiqdim. Chunki men uchun kimlardir qilib berishi kerak, men просто nimasam o'rtaliqdagi inson bo'lishim kerak degan programma bor ekanda o'sha obrazdan chiqdim. Yo'q, bu dasturni qayerdan topdingiz, men qanday topib qoldingiz? Life degan texnikalari orqali mikrofonlarni o'chirib yuboringlar, iltimos. Munisa, shu yerdamisizlar? Mikrofonlarni o'chirib yuboringlar. Xo'p, gapiring. Yulduz opaga manimcha qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Aha, xo'p, unutamiz. O'zi sayib qoldi-da. Dadasi ham aytdi, juda ham realist inson edi-da. Ovoz yo'qolib qoldi. Yulduz, ovozingiz yo'q. Keyin o'sha romantik inson bo'lishni boshladi. O'zim kutilmagan, aytmasam ham, hech narsa demasam ham, o'zim ko'nglimda o'tkazgan narsalarni olib kelishni boshladim. O'zim natijamni o'zim his qildimda. Undan keyin yana o'sha yana bir gap, life degan texnikalarni bajarganimda o'zimdagi ichki bloklarimni topa oldim va ularni o'sha raskopka orqali o'zim his qila oldim, o'zim yecha oldim. Buni judayam xursand bo'lishni boshladim. Boshda sizga rosa savol berardim, ustoz eng ko'p chatingizga chiqqan o'quvchilaringizdan biri bo'lsam kerak, hamma savollarimga javob oldim. Keyin anaqa life beyond texnikalari kelgandan keyin o'zim bilmagan holda imkoniyatni ochilish boshladi. Ertalab o'tgan nimamda aytganimdek budilnikka uyg'ongandek kutib turardi ongim. Life beyond bajar, o'shani bajaraman. Xuddi qorni och odam ovqat yeganda qanaqa energiya oladi, yo bo'lmasa qanaqadir xursandchilik energiyasi olganda xuddi o'shanaqa holatda bo'lardimda. Rosa xursand bo'lib yana o'shani hozir ongim nima bo'lib qolgan, talab qiladi. Agar bir kun bajarmasam nimasi yo'q, bajar deydida. Keyin life clean texnikalarida kechqurun rosa mazza qilib
tozalandim ustoz. Men har xil tushlar ko'rardim-da. Uxlaganday bo'lmasdim. To'g'ri, u balkim undagi negativ fikrlarni natijasi bo'lgandir. Fikrimni pozitivga almashtirganimdek, ayniqsa birinchi darsda aytgan siz o'sha poklanish yozib chiqqan, o'shandan keyin mana shu har xil tushlar ko'rishim yo'qolib, ko'rsam ham faqat pozitivni, ya'ni o'zim o'sha loqay sharda tasavvur qilgan o'zimni yutuqlarimni, o'zimni natijalarimni ko'rishni boshladim. O'zim orqali atrofimdagilar, farzandlarim hammasi o'zgarishni boshladi. Ustoz, bilasizmi, anaqa boy insonlarning avrasini his qiling deganda birinchi sizni his qilganmanda, ustoz bilan siz bilan mana shuni muloqot qilib turganimni his qilganmanda, rosti may oyi dedi bu. Texnikani bajarganimda rosti shunaqa havas qilganmanda. Siz bilan ko'rishishni, muloqot qilishni-da rosti ham hozir o'zim cheksiz xursandmanda, ustozjon. Undan keyin o'sha Life Magic texnikalarni endi aytmasam ham bo'ladi. Bu eng sevimli to'rttala texnika ham meni eng sevimli texnikalarim, ustoz. Hozir bolalarim ham o'rganib qolgan, farzandlarim ham, turmush o'rtog'im ham texnikani bajarmading, oy texnikangiz bajarasizmi? Ular ham meni xursandligimdan juda ham energiya olishni boshladi. Keyin texnika boshlangan vaqtda o'zim rasmga tushirib qo'ygan edim. Hozir tugagandan keyin tushirdim, juda ham ko'p natija bor, ustoz. Buni til bilan ta'riflab bo'lmaydi-da, ustoz. Nima bor ekan, nima bo'ldi? Rasmda qanday farq bor? Yulduz, rasmda qanday farq bor? Rasmda ma ko'zlarim quvnadi, yuzlarim tiniqlashdi, ko'zlarim kuldi, chiroyim oldingi 31 yosh holatimda oldin o'zimni 35 yosh holatdagidek his qilardim. Hozir esa 20, 25, 18 yoshim yuraveraman davosimga. Ya'ni yosharish kuzatildi, to'g'rimi? Judayam. Bilasizmi, qachon bo'ladi bunday holat? Chunki siz stressdan chiqdingiz-da. Albatta. Stressdan chiqdingiz va endi energiya, ya'ni tana stress bilan kurashmayapti. Aksincha, tana energiyani yosharishga yuboryapti. Bu judayam ajoyib. Molodets, tabriklayman. Rahmat, ustozjon. Hamma narsani anglab turibman-da, ustoz. Hamma narsani anglab bilyapman. Demak, o'sha texnikada yozaman, yozma vazifalarni bajarganlarim hayotimga kirib kelishni boshladi-da. O'zim bilib turibman, xuddi ssenariylashtirilgandek hayot kechirish va ikki hamma narsani anglab yashash bu, ustoz, ko'zda haqiqiy ochilish ekanda. Men oldin ko'zim ochilmagan ekan. Endi ko'zim haqiqiy ochilib, o'zimni haqiqiy yulduz ekanligimni his qildim va bundan ham yuqori mashhur inson bo'lishimni o'zimga yozganman va o'zimga o'zim harakat qilaman. Hamma natijalar, hamma harakatlar barcha sizning natijangiz, ustozjon. Hozir aytamanki, qo'limga qanaqa pul tushsa, shuni kutib turaman. Qanaqa treningiz chiqarkan, hammasi qatnashgim keladi. Loqay ayolga o'qiganimda ham shunaqa maza qildim, ustoz. Aytamanki, hammani o'zim ekanligimni angladim. Atrofimdagi har bir inson ichimni aks ettirib turayotganini angladim. Endi Izabelaka nomer adin, uni aytmasam ham bo'ladi-da. Juda ham minnatdorman, ustozjon. Shunaqa ham endi hozir kim ko'rsa, ustoz, rosa yuzlaringizda nur yog'ilib turadi. Rosa energiyali insonsiz-a, dedi-da. Yulduz azizam, mana qarang, siz Izabelia treningimizga juda yaxshi pul to'lagansiz-da. Bu treninglar arzon turmaydi. Yaxshi pul to'lagansiz va afsuslandingizmi shu to'lagan pulingizga? Yo'q, ustoz, yo'q. To'lagan summa menga ming barobar bo'lib keldi, ustoz, rosta. Avvalambor, Allohim o'sha pulni anaqa shunday turmush o'rtog'im orqali menga yetkazib qoldi. Shunday Izabelaga kiryapman, turmush o'rtog'im ishlari zo'r o'xshasin. Avvalambor o'zimni birinchi nima qilib, endi o'sha paytdagi ongimga shunaqa deganmanda, xudoga shukur, xudoga ming qatla shukur, so'ramasam ham hozir shunday yo'limga beradi seni natijang, dedi. O'zi hozir tadbirkorlik qilib, o'zini ishlarini yo'lga qo'yib, hammasini rivojlantirib, zo'r yutuqlarga erishyapti. Bular hammasi edi seni natijang, dedi. Rahmat deyman, ustoz. Eng avvalo sizga rahmat. Hozir kim o'qimoqchi bo'lsa, ustoz, o'zimni ko'chamda ham birga turayotgan mahallamda nechtasiga yetib chiqdimda, 14 ga o'tdingizmi? O'tdim, dedi-da. O'zimni ukalarimga ham hammaga tavsiya qildim, ustozjon, chunki o'zim buni boshimdan o'tkarib, o'zim guvohi bo'lib, jonli guvoh bo'lganligim uchun
misol tariqasida aytayapman ustozjon, hech ikkilanmay to'lash kerak, chunki to'lagan summa ming barobar qaytib keladi. Yana bitta ustozjon oldim borku, o'zimga ba'zi kremlar olardim, zashnik kremlarni ham qimmat narsani o'zimga ravo ko'rmagan ekanman. Hozir umuman yuziga qaramayman, kerepsa 50 dollarda, kerepsa 100 dollarda kirma, shunday olim shunaqa ham ichimda maza qilaman. Bo'lganimdan keyin o'sha shunda shu summa menga qaytib keladi-da. Qaytib kelishini bilaman. O'zi shunday bo'lish kerak taxir. Xudoga, Allohga shukr. Shu Alloh menga Allohga ishonishni o'rgandim. Har qadamda Alloh meni qo'llab-quvvatlashini o'rgandim. Qalbimda nima borligini his qila oldim, ustoz. Juda ham bu katta baxt. Söz bilan ta'riflashga til ojiz ustoz. O'shuncha hammaga tavsiya qilaman. Siz barcha treninglaringizda qatnashdi. Izabelada alohida o'qishni hammasida. Katta rahmat sizga Yulduz azizam, katta rahmat. Qo'shimcha qilsam maylimi? Mana trening tugagandan keyin o'quvchilar bilan gaplashamiz-ku, natijalar haqida. Bizda o'qigan erkaklar, yigitlar efirga chiqishni ko'p ham xohlashmaydi, lekin natijangiz nima bo'ldi? Treningdan nima oldingiz deganda, birinchi navbatda hozir Yulduz opa aytgan gapni aytishdi. Ko'pchiligi 90% erkak o'quvchilarimiz Allohga ishonchim ortdi, Allohga ishonishni o'rgandim mana shu treningda. Hozir Yulduz opada xuddi shu gapni eshitib, juda ham xursand bo'ldim va haqiqatan ham efirdan oldim men Yulduz opaga telefon qildim, glavniylarida rasm turgan ekan Telegramlarida. Hozir efirga chiqqanlarda men boshqa odam ko'ryapman-da, uje u rasmdagi odam boshqa, hozirgi efirga chiqqan ayol boshqa. Mani savolim bor edi Yulduz opa, hammani nomidan, o'quvchilarni nomidan. Mana treningda tahlil darslari bor va meditatsiyalar bor, lekin meditatsiya nimaligini juda ham ko'p o'quvchilarimiz, obunachilarimiz tushunishmaydi. Siz qanaqa qaraysiz, treningni strukturasi yaxshi tuzilganmi, meditatsiya qanchalik o'rinli? Onyostiz dasturlashingizda va tahlil darslari qanchalik kerakli? Shu haqidagi fikringiz. Rahmat Munisa go'zalim, savolingizdan xursandman va bunga albatta javob beraman. Meditatsiya insonni o'zi uchun o'zi vaqt ajratib, fikrlarni to'g'rilab, pozitivlashga o'rgatadigan juda ham kuchli texnika hisoblanadi ustozjon. Men shuni bildim. Boshida ish qilayotgan vaqtim ish deb yurardim-da, keyin sizga savol kimdir berdi, yo'q, o'tirib bajarish kerak deganingizdek, demak, buni o'tirib bajarishim kerak. O'tirib o'shan bajaryapman, o'zimda kuchni his qilyapman, energiyam shunaqa ko'tarilib ketyapti. Bitta o'tirib bajardim, ongim aytdi, davay, yana bajar dedi-da, bo'l, o'shandan keyin o'tirib 20 minutlik, 40 minutlik texnikalar hammasini o'tirib, birda o'tirganimdan lohishar hayolimga keladi, o'zimni poklanganimni his qilaman, xuddi yuvinib chiqqan insondek, ya'ni qalbim pok insonga aylanadi inson ustoz. Rostda ham buni tahlil darslarichi. Va tahlil darsini endi aytmasam ham bo'ladi. Shunday savol beraman deyman. Kimgadir, kimdir o'sha savolimni beradi. Ya'ni shunday savol beraman deb ongimda o'ylayman. Kimdir o'shanga savol beradi, o'sha menga kerak bo'lish kerak javobdan ming barobar yuqoriroq javob berasiz-da. Bo'l, o'sha savolni javobini ololdim-da. Juda ham qancha savolim bo'lsa, hammasiga ortig'i bilan javob olganman ustozjon. Demak, o'sha tahlil darsidan keyin rostsa ham o'sha qalbimda Alloh borligini, Alloh ishonishni o'rgandim. Ustoz, eng avvalo siz orqali. Molodets. Azizlarim, eslatib o'taman, bu meditativ texnikalar meni avtorlik uslubim, live focus uslubida yaratilgan. Bu boshqa meditatsiyalardan juda katta farqi bor. Chunki bu texnikalar mening 12 yillik tajribam. Ya'ni mijozlar bilan ishlagan, o'qigan bilimlarim hammasi 12 yillik tajribam mana shu meditatsiyalarda yoritilgan, ochilgan va joylashtirilgan. Shuning uchun buni boshqa meditatsiyalardan farqi bor azizlar. Yulduz, buni 10 barobar yuqori naf qo'ysangiz ham o'qigan odam bemalol bemalol aytamanki, hech qachon afsus qilishmaydi. Hech qachon. Juda ham texnikalar to'g'ri tanlangan, to'g'ri qo'yilgan, juda ham kuchli bilimlar yotibdi bu texnikalarni ortidan. Ustoz, ishonasizmi? Soat men kechqurun bajaratgan texnikalar, live qilgan texnikalarini 3da, 2da shunaqa uyg'onib ketardim-da, bajarardim-da.
kichkina o'g'ilcham izlab qoladi, oyi oyi deb. Yo'q, o'shan bajarishim kerak, ichimdan ruxsat beraman, tinch dam olsin dedi. U keyin jang bo'ladida, o'shani o'zim bajarib o'rganib qoldimda, shunaqayam ogim tinchlanib maza qilardi ustozjon. Juda ham demak, so'z bilan tilab bo'lmaydi bu holatni, bu odamdagi ichki emotsiyani. Keyin yana bir holat o'zimda angladim. Faqat shu yoshimgacha o'zgalar uchun yashagan ekanman. O'zimni his qilmagan ekanman. Faqat mayli ularga bo'lsa, o'zimni oxirgi o'ringa qo'yib qo'ygan ekanman. O'sha yuqori o'ringa chiqishni o'rgandim. Молодец, молодец. Сізден біз көтті рахмат, әзізім. Сізге көп-көп энергия барамын. Бұндан да көтті ютуқларыны тілеймін. Дайым алға, ғалаба сары алға. Мен дайым сізден фақырланып үйрейін. Хоп ма, әзізім? Рахмат, ұстаз жан. Жүді қам құрсант болым. Профессионал ұстазды курсыға қам бірінші шағырт үзді оқығамын. Құшыңызды ұзақы арқалы сізді топтым, сізді тәсия қылды. Яна біліміз мұстақкамына тренингілерді қатнашыңды да. Әттемек ұзымды қайта тұғылген де қыс қылдым, ұстаз. Yangi dunyoga qaytadan tug'ilgandek his qilishni boshladimda ustoz. Umuman boshqa o'tgan yilgi holatim bilan hozirgi holatimda osmon bilan yercha farq bor ustozjon. Hammaga tavsiya qilaman, hamma o'zi uchun vaqt ajratsin. Bu inson dunyoga o'zi uchun keladi. Hamma o'zingiz yaxshi bo'lsangiz, hamma narsa sizga kelishni boshlaydi. Bugun ham pullarimni ishlatdim, o'zim uchun xohlagan narsalarni Alloh menga yetkaradi dedim. Shuni life magic texnikasini bajardim, shunaqa yana kirib kelishni boshladi. Life beyondni bajardim, shunaqa anaqa lichkamga yozyapti, vaqtingiz bormi, ishlab qo'ya olasizmi deb Allohimga men qatla shukr deyman ustoz. Avvalam sizni uchratganimga, sizni shunaqayam chiroyli bilimlaringizda, chiroyli texnikalaringizda olganimdan rosa xursandman ustozjon. Minnatdorman. Juda ham xursandman. Katta rahmat. Katta rahmat azizam. Azizlarim, ko'rib turganingizdek, Isabella treningimiz 90% o'quvchilarimni natijaga olib chiqa olgan trening. Ya'ni aytmoqchimanki, hali ham chegirma narxda ulgurasizlar. Hali ham qo'shilinglar, hali ham olinglar va men sizlar bilan birga bir kuni inshaalloh mana shunday efirda chiqib, sizlar o'zlaringizni yuqori natijalaringizni mana shu obunachilaringizga men bilan birga mana shu efirda g'alabalaringizni aytib bo'lishinglar iloyim. Azizlarim, katta rahmat. Hozirgi efirga vaqt ajratganingiz uchun barchangizni sevaman va sizlar bilan keyingi efirlarda yana uchrashguncha salomat bo'linglar. Yulduz azizam, katta rahmat sizga. Energiyangizni olganimdan rosa xursand bo'lmoqchiman ustozjon. Qabul qiling azizam, qabul qiling. Qabul qildim, ortig'i bilan qabul qildim ustozjon. Baraka toping. Salomat bo'ling. Bojini bersin, rahmat ustozjon. Doimo shunaqa go'zal, sog' salomat bo'lib yuring. Salomat bo'ling, katta rahmat azizam. G'alabaga olg'a.